Men Burqut mahallasidan bozorga o'tganman. Shu mahallada hokim yordamchisi orqali shu 33 millionlik kredit, paranda kredit oldim. Shu tufayli mana ancha foyda qildim. Oilam ro'zg'orim tebrab turibman. Jo'jalarim Xudoga shukr yaxshi. Undan keyin mana yana olish niyatimdaman. Rahmat sizlarga, mana shuncha tadbirkorlik ishlarimga yo'l ochib berdingizlar. Maşinalar, texnikalar aldık. Xudo xolasa yana devletimizga paranda yetişib berishga hissamizni qo'shamiz. Hokim yordamchisi yordamida lider tadbirkorlik bo'yicha mana buni qurib berdi. Rahmat. Mana hosil o'tgan hosilimizni yaxshi oldik. Daromad yaxshi, Xudoga shukr. Mana yomon bo'lmayapti. Ush sotiga yerga ekuvdik. Bahorgisiga yaxshi oldik, mana kuzgisiga mana tayyorgarlik bu mana hosilga kiryapti. Rahmat. Prezidentimizga ham, tuman hokimiga ham rahmat. Shunday yordam qilgani uchun. Mehnat qilsa bo'ladi. Hamma narsa mehnatga bog'liqda. Bir necha yildan beri shu tikuvchilik faoliyati bo'yicha shug'ullanib, shuni orqasidan shogirdlar chiqarib yuribmiz. Kiyim kechak tikib yuribmiz. Mana shu yil 22-yildan tadbirkor uyushmasiga a'zo bo'lib, mana hokim yordamchimiz Mansur akani tavsiyalari bilan, taklifi bilan bizaga berilayotgan imkoniyatlardan keyin foydalanyapmiz. 22-yil prezident qarori bilan tadbirkorlikni kengaytirish maqsadida mana hokim yordamchimiz tavsiyasi, taklifi bilan subsidiya ajratildi. Xudo xolasa shu bilan yana faoliyatim kengaytirib, shogirdlar, ishchilarni ko'paytirib, ishimizni davom ettirish niyatidaman.